Hammaga salom, abituriyentlar qalaysizlar? Bu vlog aynan siz uchun. Hamma abituriyentdan faqatgina mana shu savollar qiynasa kerak. Qaysi o'qishga topshirsam ekan? O'qish kirgandan keyin o'qish yoqmay qolmaydimi? Haqiqat bormi? Kreativ yondashuvga qanday qarashadi? Kelajakda ish topa olamanmi? Bunaqa savollarning oxiri yo'q. Hey abituriyent, agar sen zamon bilan hamnafas bo'lishni istasang, faqatgina TADUga topshirishing kerak. Chunki u O'zbekiston bo'yicha o'z yo'nalishida birinchi o'rinda turadi va yaqin kelajakda dunyoning eng zo'r 1000 ta universitetdan biri bo'lishi aniq. Kirish ballari ham baland emas, ammo kirish qiyin. Bunker, quyonchalar yo'q. Kredit rejim. Bu degani sen xohlagan faningni o'zing tanlab o'qishing mumkin. Fakultetlar haqida ma'lumotlar, kirish ballari, topshirish uchun qanaqa dokumentlar kerak? Bularning hammasi keyingi vlogimda. Tomosha qiling va meni